Bir pachka tvorog va oddiy masalliqlardan choy bilan ichishli bir dunyo mazali pechenyelar pishiramiz. Demak, birinchi bo'lib idishga 200 gram tvorog solamiz. Ketidan 100 gram yumshoq sariyog', 4 osh qoshiq shakar va 1 choy qoshiq vanilin shakaridan qo'shib, hammasini birlashtiramiz. Ishlatgan tvoroglar iloji boricha suvsiz bo'lishi kerak. Men Lattico brendining sifatli va mazali tvorogidan foydalandim. Ushbu massaga xona haroratidagi 1 dona tuxum, 50 dan 220 gram oliy navli un, doimgidek men sifatli to'ron unini ishlataman. Ketidan 1 choy qoshiq razrixli tilla ham qo'shib, qo'lga yopishar-yopishmas yumshoqqina xamirqor bo'lamiz. Unni xamirga oz-ozdan qo'shishimiz kerak, chunki tvorog suvliligiga qarab un ko'p yoki kamroq ketishi mumkin. Xamirimiz mana shunaqa plastilinga o'xshagan konsistensiyada bo'lishi lozim. Buni bir xil 2 zuvalaga bo'lib, usti yopilgan holatda sovugunicha yarim soatga tinishi uchun olib qo'yamiz. Tinib olgan xamirni endi ullangan stolda dumaloq shaklda yupqa ochib, uchburchak ko'rinishda 12 bo'lakka kesib olamiz. Shuningdek, har bir uchburchakning uchiga shunaqa kesmachalar tushirib chiqsak bo'ladi. Shunda rogaliklarimiz yanada chiroyli chiqadi. Ustiga 2 osh qoshiq shakar sepib, rogalikchalarni tugib olamiz. Endi har bir rogaliklarning ustini shakarga botirib, pishiriq qog'oz solingan idishga taxlaymiz. Ushbu masalliqlardan umumiy hisobda 24 ta rogalikchalar chiqadi. Pechenyelarimiz oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkada usti chiroyli qizargunicha taxminan 25 daqiqa pishiriladi. Usti xrustyashi, ichi yumshoqqina tvorog ta'mi kelib turadigan shirinligimiz tayyor. Kattaga kichigiga yoqadigan, choy bilan maza qilib ichishli, qanaqadir yoshliginglarni eslatib yuboradigan shirinlik bo'lib chiqadi. Shuning uchun sizlar ham retseptni saqlanib qilib, albatta tayyorlab ko'ringlar. Dasturxoningiz fayzli, pishirgan taom va pishiriqlaringiz esa doimo shirin bo'lsin. Keyingi videolarda qo'ymani ko'rishguncha, xayr.